Assalamu alaikum. Aleyküm selam rahmetullahi ve berekatuh. Abla nur, yaxşı mısınız? Sertem Elhamdülillah. ayırıbsınız mı? Rahmet. Yaxşı mısınız? Tamam. Abla nur, ançadan beri demek ki zoom'a çık olmayı tutduk. Ali ki anı Nimalı, Türkiye'deki nimalar hakkında, cemaatler hakkında söyledi gündüm. Türkiye'de cemaatler cüde koku, bir gün biz salap çıktık, bir internette hani İslam uzdu arşivde tarih nimesinde boraka. 20 kılça cemaati boraka. Şular hakkında nima deysiz? Ben şu biriktesi falan gaflaşırdım ya, hani yamanlı ki birbirine nima kımaydı, birbirine travmaydı. Hamasi halefi masabda, nakşibandi, lakin özlerin ustozunu nima qilgan boshqa jamoatni ta'minlaydi masjidga borib kirib namoz o'qimaydi bir-birini. Xo'p, bu haqida gapirganman, yana bir qisqaroq aytaman sizga. Turkiyadagi jamoalar islom dinini muhofaza qilish uchun xilofat ag'nagan paytida maydonga chiqqan, ya'ni bir versiyon bo'lgan, yangi bir urunish bo'lgan. Xuddi hujra sistemasiga o'xshagan. Ruslar bizni bosib olgan paytida dinimizni himoya qilish uchun ochiq-oydin ta'limotlar qat'iy ravishda ta'qibga uchraganligi uchun ulamolar, ya'ni yer ostiga ko'chishgan, ya'ni maxfiy shaklda ta'limni berishgan. Xuddi shuni Turkiya versiyoni jamoatchilikka qurilgan. Naqshbandiylar bor, ajzimandiylar bor, Sulaymonchilar bor, nurchilar bor, xizmat jamoasi, hozir xizmat jamoasini terror tashkiloti deb e'lon qilgan Turkiya. Bular umumiy ma'noda aksariyatlar bir xil, ya'ni bir-birini qabul qiladi, ya'ni Allohni yakka deyishlik, payg'ambarni haq deyishlik, lekin o'zini jamoa liderini, ya'ni oldinga surish masalasi, problemasi bor bu. Bu problemani yechimi ilm orqali bo'ladi. Turkiyada juda katta harakat ketyapti. Davlat ham bunga yo'l ochib bergan. Katta-katta darnaklar, madrasalar, masjidlar ta'lim bilan shug'ullanyapti. Kelajak inshaalloh yaxshi bo'ladi degan umid bor. Lekin bu ishlarni sabotaj qilayotgan jamoalar ham yo'q emas. Yaqinda Ibrohim degan bittasini qo'lga olishdi, ushlashdi. 4 yoshligim 5 yoshli qiz bilan gapi chiqib ketdi, uni qamashdi. U ham katta bitta tariqatning lideri edi. Mana shunga o'xshagan tariqatlarga hujumlar ham bor. Kuchli tariqatlardan biri Manzil tariqati bor. O'sha Manzil Mahmud afandi liderligi asosida bo'lgan juda katta tariqat, ichida ulamolari bor, jamoalari katta. Bular ham juda katta kuch. Said Nursi jamoatini nurchilari bor, ya'ni Risolai Nurni o'qiydigan nur jamoasi bor. Bular ham o'ziga yarasha harakatda. Lekin shu bilan birga salafiylik ham qasddan kiritilayotganligida shubha yo'q. Salafiy jamoalarga urg'u berayotgan siyosiy kuchlar bor, orqasida siyosiy kuchlar bor. Sulaymon Soylu, Turkiya ichki ishlar vaziri. Shu odam aytdi, 45 ming salafi ro'yxatga olingan dedi. 45 ming salafi ro'yxatga olingan bizda dedi. 5 ming tasi turli sabablar bilan ichkariga oldik dedi. Va bular to qo'llariga qurol ushlamaguncha ularga nisbatan biz qonuniy chora ko'rolmaymiz dedi. Chunki demokratik davlatimiz dedi. Xur fikrlilik, erkin fikrlilik asosida harakat qilaveradi bular. Bularga bunaqa imkoniyat beramiz, lekin qurol ko'tarsagina ularga biz ya'ni jinoiy faoliyatga tashabbus bo'lsagina ularga jinoiy malakalangan aybnoma qo'ya olamiz dedi. Bunda nimani ishora qildi? O'sha Jubbali Ahmad bor, Manzil jamoasini da'vatchilaridan, Mahmud afandini talabalaridan. Jubbali Ahmad aytdiki, Turkiyada dedi, salafiylar silohlantirilmoqda dedi, qurollantirilmoqda dedi. Bu gapni katta jamoani ichida aytibordi. Ya'ni jonli muloqotda aytdi, televideniyada aytdi. Bu gap juda katta muammo keltirib chiqardi.
Şu gapni keyin Süleyman Soylu'ya savol sifatida berishdi. Shunda Süleyman Soylu aytdi. Süleyman Soylu Türkiye'nin içki işler vaziri, oddiy odam emas bu odam. Lekin juda yani shijoatli odam, diyonatli odam. Eng muhim narsalardan bittasi Türkiye'de diyonatli yani oq partiyani ishonchli liderlardan bu odam. Ko'p odamlar Recep Tayyip Erdoğan'ın o'rniga yaraydigan kuchga ega deydi bunu. Şu adam aytdi ki, salafiler doğrusudagi har qanday xabar dedi. Bizni yani beetibor qoldirmaydi dedi. Beetibor qoldirmaydi. Nima dedi yani ben cümleni isimde qo'yganini aytaman. Bizni kuchimiz dedi. Oq partiyaning kuchini aytyapti. Bizni kuchimiz nima de bilasizmi dedi. Speakerga. Nima dedi? Yo'da aytdi ki, bizni kuchimiz har qanday xabarni rostmi yolg'onmi olib o'rganishimizda dedi. Biz bir xabarni eshitib, ha gapirdi ketdi demaymiz hech qachon dedi. O'sha Jubbali Ahmad Xo'ja aytgan gapni ham o'rganamiz dedi. Nima bor ekan tagida buni deymiz dedi. Va buni orqasidan dedi, buni orqasidan. Biz dedi, mana dedi, dosyani ko'rsatdi. 5000 ta odamni ro'yxati mana. Nomini ko'rsatmay, o'zingiz ko'ring dedi. Ekranda qira qilib ko'rsatdi. Bular hammasi ishlov ustida, palonchilar ichkarida, pistonchilar tashqarida dedi. Bular to qo'liga qurol olmaguncha biz ularni nima qilmaymiz? Jinoiy malakalamaymiz dedi. Demak, salafiylik ham yo'g'in tarzda, ya'ni keng maydonda targ'ib tashviq qilinyapti. Lekin Turkiyaning kelajak siyosati uchun salafiylik xatarli hisoblanadi. Buni Turkiyaning siyosatini o'zi aytadi. Çünkü salafiylik siyosatini Türkiye Amerika yordami bilan bo'layotgan siyosat deydi. O'zlari aytadi shuni. Ya'ni CIA duyumlik deydi. Ya'ni CIA tomonidan, ya'ni qo'llab-quvvatlanayotgan guruh bular deydi. Turkiyaning gapi bu. Çünkü salafiylikni asl ideologiyasi Saudiyadan keladi. Saudiyadan, Qatardan, asosan Saudiyadan keladi. Demek, ana şu Saudiyadan kelayotgan targ'ibot tashviqot ishlarini Türkiye'de kengaytirishlikni Türkiye siyasati kelajakda qo'llab-quvvatlamaydi. Bu gapimni yaxshilab yozib qo'ysin qolgan ishonmayotgan odamlar. Salafiylikka uzoq qolgani yo'q. Ya'ni Türkiye'nin maqsadlari orqasini aytyapman ben. Siyosiy tahlil bu. Qabul qilmagan odamni majburlashga men majbur emasman. Lekin kutib turing, salafiylikka Türkiye'de problema qilishadi. Çünkü uni Amerikani içimizdeki ajallari deydi ular. Amerikani içimizdeki ajallari deydi. Fakat aybi yo'qligi uchun hozirgi kunda jinoiy ishga qo'l urmagani uchun ular bilan aloqani qilib turadi. Har bitta salafiy darnak bilan MIT aloqada. Milliy istihbarat tashkiloti har bitta salafiy darnak bilan aloqada. Abdullah Buxoriyga kelib senga suiqasd bo'ladi deb mit aytgan. Va suiqasd bo'lishligini oldindan aytib himoya qilmagan. Abdullah Buxoriyni Alloh rahmat qilsin otib ketishdi. Turkiyaning hozirgi oq partiya jamoasini asosiy jamoasi bilasizmi qaysi jamoa? Naqshbandiylar. Tariqat tasavvuf namoyondalarini yetishtirgan talabalari bular. Süleymançılar var, biraz Süleymançı cemaalarga hazırgi günde imkan berişme yaptı. Ve başka halatlar. Demek cemaatçilik 70 yıllık Atatürk'nin partiyası basımı astıda o şey cemaatlarga karşı Müslüman halklarını başkarış uçun CHP yani Türkiye'nin Atatürk teşkil kılgen partiyası ham İlahiyat institutlarını tashkil qilgan. İlahiyat institutları da ular Yevropaga borib, Amerikaga borib, Angliyaga, Fransiyaga borib, sharqshunoslardan islomni qanday qilib parchalasak bo'larkin degan ideologiya bilan kitob o'qib o'rganib, ilohiyat doktorlari, doçent, professorlar bo'lib kelib, Turkiyada juda katta fasodni qilishgan. Hozir ham qilishyapti uni. Ulardan bittasi Mustafa İslam oğlu. Bittesi Mehmet ne miydi adı? Yine bittesi Mehmet degeni var. Yine bittesi Cener Taslaman
degani bor. Yana shunga o'xshagan 5-10 ta odamlar bor. Bular islomni islom nomi bilan gapirib, islom o'zi adashgan din aslida. Payg'ambar o'zi zamonasini dohiysi bo'lgan, odamlarni boshqarish uchun din to'qigan. Qur'on o'sha zamonasiga yetarli tarixiy asar, bugungi kunga kerak emas degan ideologiyani tarqatish uchun ularga imkon berilgan. Dochant tagida doktor deb yozib qo'ygan sunnatni inkor qiladi. Mustafa Islom o'g'li sunnatni inkor qiladi. Abdulaziz Bayindir bular ham mazhablarini hammasini inkor qiladi. Shunaqangi odamlar bor. Endi bularni hammasini o'sha jamoalarni obro'sizlantirish uchun JHP ham o'zidan deya tarbiya qilgan. Oxir oqibat bugungi kunga kelib ularni shoq sindi. Hozir jamoalar birinchi planga chiqyapti. Kelajakda nima bo'ladi bilmayman, lekin aniq endigi hadaf salafiylar. Ateistlar ham bor. Ateistlar haqida bu yerdagi bolalarga yozishyapti-yu. Ateistlar ham bor Turkiyada. Ateistlarning o'zini darnagi bor. Ular ham rasman ochgan. Guruh ochgan. Turkiya ajoyib joy. Bitta aytyapti, sizni kirgizmaganiga hasad qilyapsizmi deydi. Nimaga hasad qilaman? Kirgizmagani albatta meni mahzun qiladi, lekin bu narsa bitta menga emas. Kecha bir yaqin bir odam menga telefon qilyapti. Sizni kirgizmadi deyishdi. Men ham bordim, meni ham kirgizmadi deyapti. Buni aytsam kuldi bir ikkita odamlar. Kulmang. Siyosiy tahlillar bular. Turkiyaga bormoqchi bo'lsangiz, sharoitingizga qarang. Turkiya hozir biroz nozikroq vaziyatda turibdi. Dish ishlari bakani Mahmet Chavush o'g'li hozir O'zbekistonda ekan. Rasmiymi, rasmiy emas bilmadim, lekin O'zbekistonda ekan. Kecha Samarqandga bordi ular. Ya'ni deganim Naqshband tariqatiga aloqadorligini isboti o'laroq bular O'zbekistonga o'sha oq partiyani kuchli liderlari kelsa, albatta Naqshbandni ziyorat qilishadi. Shu tomondan ketganmiz, shu tomondanmiz deyishadi. Umumiy gap, muxtasar gapirmoqchi edim, ko'payib ketdi. Abduhakim Hoja aka, Alloh xayrli qilsin. Yana bitta savolga o'tamiz, keyin asr bo'ldi birodarlar bizda. Bo'pti, o'sha Abrorjon, mana shunaqa o'sha turklar bilan gaplashib, shunaqa jamoatlarning ko'p sanlari deb bilsam, o'zimizni bollar, o'zimizni O'zbekistonlik bollar. Bizda ham hozir paydo bo'lgan unaqa jamoatlar deb eshitgan bo'lsangiz agar, shu Samarqand Urgut tarafida demoniylar degan jamoat chiqilgan. Masjidga chiqmasak ham, janozaga chiqmasak ham, ma'rakaga chiqmasak ham o'zlari jamoat bo'lib, o'zlari ibodat qilib yurisharkan. Shunaqa o'shanga aytaman, Turkiyaniki o'xshab sikinski ko'payib ketmadimi bizga? Shunaqa yo'qmi? Yo'q, Turkiyada ular jamoat haqida bir ma'lumotingiz bor. Bor bor, ular ular tariqatni da'vo qiladigan odamlar, lekin ilmiy salohiyati kuchli odamlar emas. Hanafi fiqhiga chuqurmiz deyishadi, lekin unaqa chuqur odamlar emas. Devonalar, devoniylar ma'nosida. Turkiyaga aloqasi bor yo'qligini bilmayman lekin ularni. Lekin u o'ta bir radikal qarashdagi odamlar emas. Endi ularni endi faoliyatlari biroz o'sha ilmiy nazariyadan chetroq odamlar. Endi bizda unaqa ko'payib ketmasligi kerak. Chunki jamoalarni turli ko'payib ketishligi ko'p omillarni talab qiladi. Amerika, Angliya xususan bir mamlakatni ichki tomondan parchalash uchun ko'proq tafriqali masalalarni ichkariga kiritishni xohlaydi. Biz endi uzoqroqmiz. Balki bizga unaqa narsalar kirib kelmas. Bizda eng muhimi Maturidiylik ta'limotini jonlantirish. Bu haqida mana hozir alohida markazlar ochilyapti. Shuni ustida ishlash. O'sha troll profillar kirib olib Maturidiylik adashgan qilishlikka urinish, o'sha Angliya zakazi bilan bo'layotgan ish. O'zi bilmasa ham ularni zakazini qilayotgan ishlar, ishchilar. Lekin bizdagi eng katta himoya organimiz Maturidiylik aqidasi, fiqhda hanafiylik. Buni ilmiy asosini davom ettirarkan, ulamolar bunga e'tibor qaratar ekan, turli adashgan toifalarni kirib kelish ehtimoli yo'qqa chiqaveradi. Bunga agar imkon berilmasa, unda
muamma tug'ilış ihtimali bor. Ozon aytibdi bizda asrga shuning uchun birodarlar. Salomat bo'ling, men birodarlar qabul bo'lsin. Amin. Salomat bo'ling. Bizda endi peshin bo'ldi. Mashallah. Qayerdasiz o'zi? Pragada. Bo'l, salom ayting hamma musofir birodarlarga. O'shanga bo'pti mayli, o'shanga bir endi mana karantinda o'tirsa bir kelasmi deb aytdim, bir yildan bir aytaman. Bo'ldi. Shtavlarga kelib-ketsangiz. Boramiz. Praga, Yevropa, Amerikada ham sakraganlar bor. Bir borib yuzma yuz gaplashmoqchiman shular bilan. Ish qilib borsam soqolini qirib, atlas ishtonni kiyib, ro'molni o'rab bekim olmasa bo'ldi. U yoqdagilar ham. Salomat bo'ling. Rahmat sizga. Mayli, bo'pti, nima qilamiz, gaplashamiz. Xo'p. Qachon chiqasizlar zomga? Nasib inshaalloh. Xo'p. Nasib. Mayli, o'lmadim. Ibodatlar qilamiz.